Kuzning so'nggi oyi ham nihoyalab qish yaqinlashmoqda. Qishning hamma orziqib kutadigan bayrami esa bu albatta yangi yildir. To'g'ri aytasiz, yangi yilni bayram archasisiz tasavvur qilish qiyin albatta. Uning atrofidagi quvnoq tomoshalar, turli ertak qahramonlari-yu kuy-qo'shiqlar ayniqsa jajji bolajonlarga xush kayfiyat ulashadi. Pandemiya sabab ko'pchilik yurtdoshlarimizda bu yil archa bayramlari bo'ladimi degan savol tug'ilayotgandi. Navbatdagi lavhamiz orqali bu savollarga javob topishlari mumkin, chunki poytaxt Bizda yangi yil archasini bezatish ishlari boshlandi. Yangi 2021-yilni qarshilashimizga ham oz fursat qoldi. Toshkent shahrida esa allaqachon bayramning bosh archasini qurish, maydonni bayramona bezatish ishlari boshlab yuborildi. Bu yil ham bosh archa o'tgan yilgi singari Yunusobod tumanidagi sayilgoh maydoniga o'rnatilmoqda. Buning uchun esa quruvchilar, chiroq ustalari, hatto alpinistlar ham jalb qilingan. Archa balandligi 35 metr, diametr 13 metr. 13 20 mingdan ko'proq. Ishni 17 noyabrda boshlandik, konteynerlar olib keldik. Bu yil o'tgan yil bilan farqi sveta muzikani o'rniga LED trubka qo'yamiz, monitorli bo'ladi. 20 dekabrga tugatamiz, xudo xohlasa 5 kun testovi rejim bo'ladi. 25-da mehmonlar bemalol kelishi mumkin. Archani qurish va bezatish ishlarida qatnashayotgan mutaxassislarning ta'kidlashicha, pandemiya sabab bu yil archani o'rnatishda katta o'zgarishlar ko'zda tutilmagan. Xuddi o'tgan yilgi kabi bu yil ham archaning to'rt tomonida kichik archalar, shuningdek attraksionlar, savdo do'konlari o'rnatiladi. Kranchi Rustam akaning so'zlariga ko'ra, pandemiya sabab bu yil bezatish ishlarida xorijiy mahsulotlardan foydalanilmayapti. 25 yildan beri kranni haydayman. Shu archada 1-2 yildan beri ishlayapmiz. Shu bolalar quvonchi uchun. Endi har xil o'yinchoqlar keladi, hali aslida kelmadi. O'tgan yil Xitoylardan kelgan. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Poytaxtimizning Humo Arena muz saroyi oldiga ham bayram archasi o'rnatilayotganiga guvoh bo'ldik. Shuningdek, bu yerda ertaklar shaharchasi ham barpo etilib, yangi yilni o'zgacha ruhda nishonlashga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Aytish kerakki, bulardan tashqari shahrimizning boshqa tumanlaridagi barcha bog' va xiyobonlarni ham bayramona bezatish rejalashtirilmoqda. Gulnora Qoraboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.